Hazrati Iso ibn Maryam alayhissalom aytgan ekanlar, payg'ambar: "Iyyakum wan nazra fa innaha tazra'u shahwata fil qalbi va kafa biha fitnatan li sohibiha." O'sha avratlarga qarashdan, nomahramlarga, ayollarga qarashdan saqlaninglar. Bu bir martadagi o'sha qarash, nigoh qalbga shahvatni ekib qo'yadi. Qalbiga shahvat kirgan odam uchun shu fitnada shu yetadi o'zi. Qalbiga shahvat kirib qolganligi shu qalb sohibiga o'zi yetadi shu fitna. Boshqa fitnaning keragi yo'q endi bu odamga. Qalbiga shahvat kirdimi, endi bo'ldi degan ekanlar. Bir donishmanddan savol qilindi. Fosiq deb nimani aytiladi fosiqdir deganda donishmand aytgan ekan: odamlarni eshigidan uyga qaraydigan, birovlarda eshik ochiq bo'lsa qaraydigan, avratlariga, mevalarga qaraydigan odam o'sha fosiq o'sha deb aytgan ekan donishmand.